Ra. Pas, pas, pas.
Хочешь четвертый вот сзади как? Ты два стоят, а второй дальний. Yomg'irdan qochib qorga tutildik. Qadrli futbol ishqibozlari, Monterreyda mana ikkinchi kun bo'ldiki, biz Monterreyga kelganimizga tinmasdan yomg'ir yog'yapti. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Va bunday holatda biz Torreonni albatta sog'inishimiz tabiiy, chunki u yerda issiq bo'lgani bilan birga maydonning ahvoli juda ajoyib darajada edi va bunday yomg'irda maydon qanaqa holda bo'ladi, bu bizga qorong'i. O'zingiz ko'rdingiz Avstraliya va Daniya uchrashuvida va undan so'ng maydon qanaqa ahvolga kelganligini. Va shaharning umumiy ko'rinishi shunday. Mana hozir pana joydan chiqildi va siz ko'rishingiz mumkin. 3-chi kun tog'li zonada tuman va quyosh ko'rinmaydi bizga. Ertalab ham, tushlikda ham, kechqurun ham havoning ko'rinishi mana shunday. Vaqtning o'tgani bilinmaydi. Thank you.